Xavfsizlik xizmati kubigi musobaqasi o'tkazildi. Albatta, g'olib bo'lgan jamoalarga omad tilaymiz, tabriklaymiz. Yigit qizlar bir-biriga o'tli qarashgan. Ey soqollardan yo'llariga gullar yarashgan. Ko'tarinki kayfiyatda chiroyli konsert dasturlari bo'lib o'tmoqda va albatta mana shu fursatdan foydalanib barcha yoshlarimizga kelajakda bundan-da yetuk, bundan-da yuqori darajadagi erishishlarini tilab qolamiz hamda yurtboshimizga o'z minnatdorchilik bildiramiz. Yoshlar kuni munosabati bilan o'tkazilgan mana shunday kunlar ko'p bo'lsin deymiz. Barchangizga bayram muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men chempionlarimizni qutlayman. Hali yangi yo'ldan chiqadigan futbolchilar ko'p.